Yurtdoshlar, shu do'stimni uyine kelsam, yomon bag'ri dilim ochiladi. Bilasizlarmi nechun? Chunki qaranglar, uyini вообще приятный. Landshaftlar ham yam yashil, hamma yer chiroyli bo'lib turibdi. Atmosfera вообще zo'r. Qaranglar, fasad oppoq devorlar, top toza hamma yer, аккуратный, baland baland ustunlar. Потолок ham baland, o'zgacha вообще. Nima deysizlar? Nechik chiqibdi? Bag'ri diling ochiladi rasmiy. Havas etganlar bormi? Havas etganlar bo'lsa, like bosadi. Hasad etganlar bo'lsa, ko'rib to'g'ri o'tib ketadi. Hammani yetirgi shuning joylari. Вообще площадка zo'r.